Sizni nechta подписчик ingiz bor? Menimi? Meni bitta подписчик im bor. Degan bo'lsa onam. O'sha siz aytgan millionlab подписчик laringizdan meni onam afzal. Bitta tabassumi milliardlab qo'yilgan layklardan afzal. Canım anam, damarda kanım anam. Wow! Pulim tugadi. Pulim tugadi. Hay hay, pulim tugadi. O, pulim tugadi. 1 so'm qolmadi. Chapanga deyman. Eng alamlisi, ismingni birov aytsa qizg'onadigan darajada sevardim. Hozir kim bilan bo'lishingni ham qiziq qolmadi. Poyezd qachon kelar ekan? Afsuski, O'zbekiston poyezdlari sekin yuradi-da. Men ketdim, poyezdni chaqirib kelaman. Og'zi bilan gap bir-biriga иди нахуй deyapti. Bu bola ishtoniga chichganmi yo ishinganmi? To'g'risini ayt, seni kim majburlayapti uka olishga? Ukashga nosdan ko'proq chaqib qo'ydingmi? Свет dan keldik. Gaz pulini bering. Свет pulini bersin. Gazdan keldik. Iste'mol qildingizmi? Pulini to'lang, marhamat qilib. Pulni ber. H E H E. It's not. It's. H E H E. It's not. It's. Xo'p, senga savol. Seni eng yaxshi xususiyating nimada? Mening eng yaxshi xususiyatim noto'g'ri savol berishsa, o'sha odam kim bo'lishidan qat'iy nazar yo'q deya olaman. Ha, yo'q deya olaman degin. Shu gapingga javob bera olasanmi? Yo'q. Jim. Jim. Nima kulguli? Tushunmadim. Maynavatchilik yig'ishtir hammang. Xo'sh, oilada nechta farzandsizlar? To'rtta o'g'ilmiz. To'rttalasi ham o'g'ilmi? Yo'q, katta akam qiz. Voy betarbiya, juda aqlsiz ekansan-ku. Mayli, hech qisi yo'q. O'zim tarbiyalab olaman. Hali meni sovunimga kir yuvmabsan. Ha, senga yana bitta savol bor. Agar bitta xaltada tilla, bitta xaltada aql bo'lsa, qaysi birini tanlagan bo'larding? Albatta tillani olamanda. Aqlsizliging mana shu yerda yana bir bora bilindi. Seni o'rningda agar men bo'lganimda, aqlni tanlagan bo'lardim. Kimda nima kam bo'lsa, o'shani oladida. Messi ketdi, Suarez ketdi, Neymar ketdi, Xavi ketdi. Barselona esa enasinikiga kirib ketdi. Ey, Texnologiya. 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 Ayshadin. Texnologiya. Ayshadin texnologiya. Texnologiya. What about this one? Oh, that's español, España. Mira esa nena la que va bajando. Me gusta el cotejo que le está dando. Conmigo ella se escapó. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. O'rtoq, bu yerda hech qanaqa futbolni komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Yo'q, forma kiygan, lekin futbolni komandani formasini kiymagan deb. Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda deb. Nima deysiz? Женский komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi? Oilada nechtasizlar o'zi? 11 ta o'g'ilmiz. O'zinglarchi? Biza ham 11 ta qizmiz. Qarang ya. Ha, aytdimu, qizlarga emas, komanda deb. To'ydan keyin El Klasikoni ko'rsataman man senga, qarab tur. Keyingi El Klasikoga tayyormisiz? Biza doim tayyor bo'lganmiz. Sal nariroq turing. 4 yilda bir marta yutib qo'yib, karlashni qaranglar buni. Yo, anu каблук ing bilan ko'ylagingni berib turasan. Ay! Ye! Baba Barsada palakat. 3 + 3 nechi? 6. To'g'ri, 3ning kvadratichi? 9. Ildiz osti 16 qo'shilgan 8 nechi bo'ladi? 12. Juda to'g'ri. Hamma javoblarni kim to'g'ri aytyapti? Bunisi esa pogon. Top 5 Trending Bounce Funk. Number 5, Montagem Tomada. La vida es un carrusel, carrusel, carrusel. Coming in at 4, Paso Bem Solto. At number 3, Montagem Ladrao. Our number 2 is Funk de Beleza. And finally, number 1, Nunca Muda. Which bounce funk do you want next? Ela vira mortal de boneca, bate o clima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal. Ela vira mortal de boneca, bate o clima da minha vara. Ela vira mortal de boneca.